Nefo Music'tan eng ko'p ko'rilgan kliplar top 10 taliga. Iyun 2022 yil. 10-chi o'rin. Top 10 taligimizda 10-chi o'rin. Gavhar, Bevafo. Qalaysan? Assalomu alaykum. Yaxshi. Kemisanmi? Mana kelib qoldim. Xo'p, tezroq kela qol. Xo'p bo'ladi. Qaysi birida? Qorasini ko'rsating. O'ta qol. Qaysini olasiz? Buni xotirasi qancha? Mana bular 128 xotirali bo'ladi. Menga kattarog'i kerak. Mayli. Qani, olib kechi. Issig'ida yeb oling. Qorningiz ham ochib qolgandir. O'z qo'llarim bilan pishirdim. Yo'q, e? Ochilmayapti. Non qani? Voy, esimdan chiqibdi. Mayli, hech qisi yo'q. Bo'laveradi. Ishqdan kuygan bu yuraklar para bo'lib ketadi. Sevgi yolg'on, rost ek mana so'zlaringga aldanibman. Xayolimni olgan o'sha so'zlaringga aldanibman. Bevafo, qaytma endi sen ortingga. Bevafo, mensiz yetgin o'z baxtingga. Bevafo, dardlaringga yo'liqdim bedavo. Bevafo, qaytma endi sen ortingga. Bevafo, mensiz yetgin o'z baxtingga. Bevafo, dardlaringga yo'liqdim bedavo. Ko'rsam hamki xayolimdan ketmayapsan. Chidayman-da endi chora izlamoqdan foyda bormi? Aytgin o'zing kim aybdor? Undan ortiq azob bormi? Bevafo, qaytma endi sen ortingga. Bevafo, mensiz yetgin o'z baxtingga. Bevafo, dardlaringga yo'liqdim bevafo. Bevafo, qaytma endi sen ortingga. Bevafo, mensiz yetgin o'z baxtingga. Bevafo, dardlaringga yo'liqdim bevafo. Qizlar bilan yurishga uyalmaysizmi? Bolada nima gunoh? Bo'ldi, bo'ldi. Guli, uyaling bunaqa ish qilishdan. Sen noto'g'ri tushunma. Shunaqami? Yig'lashingga arzimaydi. Hozir tushuntirib beraman. Guli, to'xta, tushuntirib. Guli. Nafsingizni deb, inson tuyg'ularini o'yin qilmang. Zero, har bir qilmishning o'z javobi bor. Qalb yarasi esa bitmas. Top 10 taligimizda 9-chi o'rin. Farrux Hamrayev, O'g'lim Muhammad. Ko'zlari ko'zmunchog'im,
nurli chirog'im ismlari Muhammad chiroyli o'g'lim sen yonimda ekansan xotirjam ko'nglim dada degan tillaringdan jon qori o'g'lim yuzing Qur'on nurlariday uncha chiroyli Hiding cennet güllerdey, bunca ifarli Allah birgen nimetimsen, elhamdülillah Dilin çıksa Kur'an okuymaz, inşallah La ilahe illallah, Muhammeden Rasulullah La ilahe illallah, Muhammeden Rasulullah La ilahe illallah Muhammeden Resulullah La ilahe illallah Muhammeden Resulullah Canım Allah diye dilin çıksaydı Bin hane arzuyum şudur yürek isteydi Asta sekin tay tay kılıp yürek başlasan Kademlerin mescid tamam yürek barsaydı İsmin gemaz insan bugün oğlum Muhammed İslam'ga daim hizmet kıl koyup muhabbet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Oğlum şu insan'ga bulgun vefali ümmet La ilahe illallah Muhammeden Resulullah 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 Top 10 taligimizda 8-chi o'rin Davron Ergashev Sevaman Bir-birimizga bitta gapni aytolmasak Hamma narsadan kechib odamdek yasholmasak Yuzlar qarib qoldi yurak yoshqani Nahot endi ayt biz sevish olmasak Ko'rib qolsam ko'zlarimni buzolmasam Tikilgancha ortingdan jim borolmasam Voz kech desang dunyolardan voz kechaman Nahot endi bir marta sevolmasam Sevaman Olgunumca, olgunumca sevaman Agar da bo'lmasa imkon Demak muhabbat yolg'on Sevaman, sevaman, sevaman Sevaman Olgunumca, olgunumca sevaman Bilaman gapirish oson
lekin ko'rganimda gapir olmasam yomon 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 olmadım da gülüm sensiz yaşaşga çıdalmadım da hıdin yok kafasta boronmadım da yoninga asta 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 Xola Labbay bir narsa so'rasam maylimi? Mayli. Siz boyaga chiqqan uyingizda yashaysizmi? Ha, o'sha uyda yashayman. Yo'l bo'lsin endi erta tongdan. O'g'lim bilan xo'jayinimni ziyorat qilgani. Tushunmadim. Bir yil oldin. O'g'lim bilan xo'jayinim xuddi mana shu kuni avtohalokatga uchrab vafot etishgan. Biz kelinim bilan yolg'iz qoldik. Shunga erta tongdan ularni ziyorat qilish uchun yo'lga chiqdim qabristonga. Ko'rib qolsam ko'zlarimni buzolmasam, tikilgancha ortingdan jim bora olmasam, voz kech desang dunyolardan voz kechaman. Nahotingni bir marta sevolmasam, sevaman. Olgunumcha, olgunumcha sevaman. Agarda bo'lmasa imkon, demak muhabbat yolg'on. Sevaman, sevaman, sevaman. Sevaman. Olgunumcha, olgunumcha sevaman. Bilaman gapirish oson, lekin ko'rganimda gapir olmasam yomon, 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 yomon. Yomg'irni qara, tabiat qara ergash, sevgisidan tongan malakning. Ey, ergash, onasini emsin, qanday yoshlik o'tdi, qanday davrlar o'tdi. Havoni qara, onalarni ko'rsin. Eslaysanmi? Chimocha, yoshligingni chirtirak qilib aylantiraydim seni. Qanday kayf qilayding, sinfdosh? Qorningni qara. Ergash, sinfdosh, pisanangni yorganim esingdami? Laqatga bilan urasan. Boshla, boshla, yana bir nimani boshla. Hop. Ay, shu nimani. Voy, voy dal. Ey, uni qara, turishini qaray. Yoshlik avz uryapti, qara. Ey, velak, tanak, sen odam bo'lmaysan. Aptingni qara, katmatda odam. Shu qizlarga qarashga balo bormi? Ey, kuntey, zamon. Zamonni qara, onalarni ko'rsin. Bugun bir o'lguncha o'ynaylik. O'sha kun bugun, Ergashjon. Maya qara. Ha, bizani yoshligimizga bu kiyimlari uzun bo'laydi, bu ferferolarning kiyimlari ham yo'q-ku. Ay, yoshlik, ay, yoshlik. Ey, maya qara, taqillat, taqillat. Zamon, zamon. Men bunga taqillatmayman, men promo kiraman bu jiyanlarga. Bizani qo'ymaydi. Oho, James Bond-ku. Assalomu alaykum. Kelinglar, dodalar. Maya qarang, momay so'rmaymiz, dodalar deysiz bizga. Bu diskotekangizga kirsak bo'ladimi yo'qmi? Mhm. Bo'lmaydi. Ya, nima bo'lmaydi? Kimingiz xafayu? Sani shu turishda kirgizgan, bizani bu turishda kirgizmaydimi? Jiyan, qana. Aylana ko'ryapsanmi? Qana. Ayla, ayla. Qana, qana. Bora. Ey, kunti. Ey, kere, kere. Qana, qana. Qayt kema. Aha, dikon, dikonchi.
zamonni zaylini qara, Ergash. Rayim, yo bula zamondan oldinga o'tib ketgan. Yo biz ancha orqaga qolib ketdik sinfdosh. Chuma yo'xshab. Ana shu gibarchasi yugurib kelib bir ishlasaydi bu sevgilisin. Ye, chokma. Nima? Sevishmaydi. Top 10 taligimizda 7-chi o'rin. Farrux Raimov, Do utra. Charchadim ishlardan, hamma g'am tashvishlardan. Bugun menga vihatnoy, yaxshi joy bormi takoy? Ey bollam, ey bollam, haqiqiy katta bollam. Molaylik da utra ra ra. Hey, bugun shunday kun bo'lsin, hamma zo'r o'ynab kulsin. Dachasini mat qil shahron, savunasi zo'r bo'lsin. Soqqa beton, akang baron, antiradar bor yo'llar ravon. Qizlar hayron, yo'lda ayron, ketdik jigarlar chimyon tomon. Hey, bugun bizda pati, nastroyi zo'r hammaning. Esta qolar kun bo'lsam, hammani ko'ngli to'lsin. Jodim ishlardan, hamma g'am tashvishlardan. Bugun menga vihatnoy, yaxshi joy bormi takoy? Ey bollam, ey bollam, haqiqiy katta bollam. Bugun bir dam olaylik, da utra ra ra. Sho'rva osib, ikkinchiga go'shtni bosib, qo'shiqni sho'xlaridan qo'y shahron, habr o'ynab bersin mehmon. Komanda yig'ildi juda udar, har xil tema ko'tarilar, mehmonlarning ko'ngli to'q, dachamizda kamera yo'q. Hey, bugun bizda pati, nastroyi zo'r hammaning. Esta qolar kun bo'lsam, hammani ko'ngli to'lsin. Jodim ishlardan, hamma g'am tashvishlardan. Bugun menga vihatnoy, yaxshi joy bormi takoy? Ey bollam, ey bollam, haqiqiy katta bollam. Bugun bir dam olaylik, da utra ra ra. Soqqa beton, akang baron, bugun bizda pati. Qizlar hayron, yo'lda ayron, nastroyi zo'r hammaning. Charchadim ishlardan, hamma g'am tashvishlardan. Bugun menga vihatnoy, yaxshi joy bormi takoy? Ey bollam, ey bollam, haqiqiy katta bollam. Bugun bir dam olaylik, da utra ra. Rahmat, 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 rahmat. O'lmanglar, o'lib qolmanglar. Ey, ko'rmanglar, Ergash. Badanga bir yangilik bo'ldi, badanga. Netolga badanga. Ha. Butun qishloqqa yangilik bo'ldi bu voqea. Ey, mana qarang, bu xalatlar ham Qushbegi plazadan o'g'irlangan ekanda. Aynan. Qush qilingan. Ha, o'g'irlangan. Buyurmaydi. O'g'irlangan narsa buyurmaydi. Tapishga sen oldingda bitta 8-chi mortga. Mana qara o'g'irbatcha. Uyolmaysanmi? Nima? Begona joydan. Uyolmaysanmi bir dona olgan? Menga ham olsang bo'lmaydi. Ha, endi ikkita olsam sezib qolaydi. Yur qani bir sinfdosh. Yo, men senga tushunmayman-da. Yo, bir o'g'irlik qilasan, daka so'zini qilmaysan. Yo, o'g'ir. Yormasini olib kel yo. Top 10 taligimizda 6-chi o'rin. Yorqin Xo'ja Umarov va Sulola Band, Yomg'ir. Maydalab kecha tunda yomg'ir yog'di maydalab. Unutilmas uchrashuvni esladim. Esingdami ko'zingga qarab, chiroyingga seni bo'lgan edim mast. Loladek
yanakların yangen idi laledek. Erkelenip durardın yaş baledek. Şunday payda buldu muhabbet canım. Esinde mi yam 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 yam. Gırdam çilleri tam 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 tam. Seni kolinden üşlep asta baylap. Yüreğimi şu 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 şu. Hayt seni esinde mi yam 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 yam. Gırdam çilleri tam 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 tam. Ahtımız felek aylap mübarek. Saçer idi du. Unutulmaz uçraşunu esladım. Farişteli üstünge karab. Boşakundan bir halimde hayrat. Laledek yanakları yangen idi laledek. Erkelenip durardın yaş baledek. Şunday payda buldu muhabbet canım. Esinde mi yam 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 yam. Gırdam çilleri tam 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 tam. Seni kolinden üşlep asta baylap. Yüreğimi şu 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 şu. Hayt seni esinde mi yam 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 yam. Gırdam çilleri tam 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 tam. Ahtımız felek aylap mübarek. Saçer idi du. Nima qilganingiz? Bilmasangiz bilib oling. Bu men akam bo'ladi. Hech kimni unga qo'l ko'tarishga haqqi yo'q. Iltimos, keting bu yerdan. Keting. Tam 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 tam. Qo'lingdan ushlab asta baylab. Yuragimi shu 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 shu. Ligimizda 5-chi o'rin. Mustafa, Qirolicham. Qirolicham.
Og'ir bemorlar bor. Siz ularning ko'ngliga qarab davolashingiz kerak. Xo'p, qo'limdan kelgancha harakat qilaman. Bo'lmasam ishni boshlashingiz mumkin. Bu Botirov Oybek. Hozircha shu bilan shug'ullaning. Xo'p, kerak bo'lsam chaqirarsiz. Top 10 taligimizda 4-o'rin. Odilbek Abdullayev, Manda da yurak bor. Yürek çıkar.
bar, bağrımı tırnap bulgan, mende de yürek bar, sevgi de kıynap bulgan. Nima bo'ldi? Nimaga yig'layapsan? Oybek aka, dadam og'ir kasallar. Agar shifokor aytgan pulni hoziroq bormasam, dadamdan ajralib qolishim mumkin ekan. Qancha kerak ekan? Ancha. Oybek aka, men dadamsiz qanday yashayman? Mende de yürek var, seni de yığlap durgan. Mende de yürek var, bağrımı tırnap durgan. Mende de yürek var, sevgi de kıynap durgan. O beni, o beni, o beni kıynap durgan. Mende de yürek var, seni de yığlap durgan. Mende de yürek var, bağrımı tırnap durgan. Mende de yürek var, sevgi de kıynap durgan. Tabriklaymiz Durdonaxon. Bemorimiz Botirov Oybekni tuzalib uyiga ketishiga sababchi bo'lsiz. Barakalla. Voy. Salom. Bu gullar sizga. Rahmat. Arzimaydi. Ko'rinishingiz yaxshi. Endi. Rahmat. O'zingizdan qolishingiz. Xullas, sen bilan ajrashaman. O'g'lim bilan qiynalmay yashashinglar uchun kompaniyamni 30% aksiyasini nomingizlarga o'tkazib beraman. Qaroringiz qat'iy. Yana qaytarishim kerakmi? Yaxshi. Unda mening ham shartlarim bor. Bir oy davomida shu shartlarimni bajarishingiz kerak bo'ladi. Shuni o'zi yetadi. Yaxshi. Menga siz kompaniyangizdagi 30% aksiyalar kerak emas. Xo'sh, nima xohlaysan? Shartlarimni bajarib bo'lganingizdan keyin men siz bilan shunchaki ajrashaman. Yaxshi. Men roziman. Kelishdik. Top 10 taligimizda 3-chi o'rin. Alisher Ne'matov. Men seni sevaman. Mana bu shartlarni qara. Juda g'alati. Men har kuni uni qo'limda ko'tarib uyga olib kirarmishman. Ikkinchisi. Har kun har xil ovqatlarni aynan shu qo'llarim bilan ularga yedirar ekanman. Mana shu shartlarni chiroyli qilib bajarib bersam, san meniki bo'lasan.
Nega hayallaring buncha parishon? Güzel kız görmedim sendayin oyici. Men seni sevaman sevgim geyşan. Kanı bir cilmaygin, kanı bir külçi. Bağrımga baş koyup eşit yüreğim. Yeganem bir danem uzin kiregim. Yalgızım tengsizim güzel melegim. Kanı bir cilmaygin, kanı bir külçi. Men seni sevaman sevgim geyşan. Senge aytgan har bir sözümge işan. Közünge bakıp durgen közümge işan. Men seni sevemen, sevemen. Men seni sevemen, sevgimge işan. Senge aytgan har bir sözümge işan. Közünge bakıp durgen közümge işan. Men seni sevemen, sevemen. Ma bilib ya bilmay tabassum hadiya et yuragim tilmay mana do qilmay mana zor qilmay qani bir jilmaygin qani bir kulchi qoq solib yurding qanchadir oylar bu oylar dilimga mahzunlik joylar bir telba kun sanab kulishing foyla. Kanı bir jilmaygin, kanı bir külçi. Bağrımga baş koyup eşit yüreğim. Yeganem bir danem uzin kiregim. Yalgızım tengsizim güzel melegim. Kanı bir jilmaygin, kanı bir külçi. Men oylamdan voz kechib, sen bilan yashamas ekanman. Ifora menga bergan bir oylik shartlar davomida oila qanchalik muqaddas ekanligini men tushunib yetdim. Iltimos senden, boshqa meni bezovta qilma. Sog' bo'l. Sevaman sevgimge işan. Senge aytgan har bir sözümge işan. Közünge bakıp durgen közümge işan. Men seni sevaman, sevaman. Men seni sevaman sevgimge işan. Senge aytgan har bir sözümge işan. Közünge bakıp durgen közümge işan. Men seni sevaman, sevaman. Allah sabır versin. Ayolingiz asrab qololmadik. Bardam bo'ling. Doktor shoshmang, nimalar deyapsiz? O'ylab gapiryapsizmi? Nimalar deyapsiz, doktor? Hazillashdingiz? Yo'q, hazillashganim yo'q. Biz qo'ldan kelganini qildik. Ayolingizning miyasida o'simta bor ekan. Avvalroq bilganimizda balki asrab qolarmidik. Ah!
Yok. Yok! Top 10 taligimizda 2-chi o'rin. Jaloliddin Ahmadaliyev. Men edim. O'shanda yor bu qo'llarim qolib ketdi-da. Cho'g' bo'lib turgan bu yuragim yonib ketdi-da. Mana bugun dushmanlar yeb qaytganing bilan men hayronman, lek bu ko'ngil tanib ketdi-da. Qaytib kelganingga hayronman. Jonim bergan men edim. Yuzim bergan sen eding. Men bo'lgan men edim. Tashlab ketgan sen eding. Qaytib kelganingga hayronman. Senden köylüm yamanım kalgan. Canan birgen me edim. Yüzün birgen sen edin. Min barolgen me edim. Taşlap gitgen sen edin. Qaytib kelganingga hayron. Xos qibaraman. Man telefonda gaplashyotdim, sizni ko'rmay qolman. Hozir hammasini hal qilamiz. Shoshmay turing, men sizga vizitkamni beraman. Bu meni vizitkam. Mashinangizga hamma xarajatlarini to'lab beraman. Top 10 taligimizda 1-chi o'rin. Rayhon. Aldandım. Bo'ldi yurak,
seni deb dardga to'ldi yurak bevafo senga dil bekor bekor sevdim bekor bekor bevafo yana alam yana azob yana ezar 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 bu dard meni tinimsiz Yana qayta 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 yuragim yaralar Bevafo aldandim Kulib turgan yuzlarga aldandim Yonib turgan ko'zlarga aldandim Yorni shirin so'zlarga aldandim Aldandim Şirin duygularını izle Boşu baktlı onlarını izle Esle Yana alam, yana azor Yana ezar, ezar, ezar Bu dert beni tınımsız Yana soğuş, yana hicron Yana kayta, kayta, kayta yuragim yaralar Bevafo aldandım Kulib turgan yuzlarga aldandım Yonib turgan ko'zlarga aldandım Yorni shirin so'zlarga aldandım Aldandım boshqa ko'risha olmasam kerak. Tushunmadim. Qonmi? Mendan katta pul talab qilishyapti. Hozir militsiya chaqiraman. Militsiya chaqirsang o'ldirishadi. Pulni uydan olib beraman desam ham qo'yishmayapti. Tushunyapsanmi? Nech pul kerak? Ayting, iltimos, nech pul? 50 ming. Dollardami? Mayli, o'zingni qiynama. Bir amallik. Shoshmay to'xtang. Men topaman. Men olib berib beraman o'sha pulni bo'ladimi? Karta raqamiga yuborsang bo'ldi. Men senga ertaga qaytaraman. Xo'p. Menga tashin karta raqamingizni. Hozir. Aldandim. Kulib turgan yuzlarga aldandim. Yonib turgan ko'zlarga aldandim. Yorni shirin so'zlarga aldandim. Aldandim.